mamlakatni qaratayotgan uchun soliqlarni o'rni juda ham muhim. Nima uchun bizda bugun migrantlar xorijda ishlab topgan daromadni soliq to'lamasligi kerak? O'zbekistonni taraqqiyot uchun kerak emas soliq to'lash. Bizda faqatgina hozir migrantlarni o'sha ishlayotgan joyidan oilasiga jo'natgan pulini ushlab biz hisob-kitob qilyapmizki, shuncha pul aylandi. To'g'ri, bu ham yaxshi albatta. Pul sifatida kelyapti. Buni ham tan olishimiz kerak. Lekin u sizni oilangizga jo'natilgan. Undan soliq to'lanayotgani yo'q. Uni mamlakatda taraqqiyot uchun ishlatilyapti. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar endi yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham o'zini sog'lig'ini mamlakat taraqqiyotiga to'lasin. Shu chetda yurgan vatandoshlarimizdan daromad soliqqa tortish degan masalalar ham ko'p chiqyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri gaplar. Bular bizni mana shu hozirgi sharoitimizda juda katta sadoqat bilan vatanga, farzandlarga xizmat qilyapti. Men ularni fidokorona farzandlarim va fuqarolarim deb o'ylayman. Iloji boricha janajon vatanimizda sharoit yaratib, tadbirkorlikni rivojlantirib, hamma sohada ijobiy o'zgarishlar qilib, bularni albatta vatanga qaytarish uchun qarorlar qabul qilamiz. Men Xudo xolasa necha yil rahbar bo'lib ishlasam, hech qachon O'zbekistonda sizlarga faqat va faqat imkoniyat yaratamiz. Iloji boricha soliqni kamaytirishga harakat qilamiz.